Yana bitta sortimiz shu yo'l meva beradigan sortlardan bittasi. BNR sorti. Buni ham mevalari yo'l. Lekin buni ana shudan farqi, bu pishganda mevasi qorayib ketadi, rangi to'qlashadi. Lekin hali pishgani yo'q. Va yana bitta tomoni mana, misol uchun mana shu yergacha yo'l meva berayotgan bo'lsa, ichida yo'l bo'lmagan oddiy mevalari ham bor mana. Yuqorida qolgan mevalari hammasi oddiy bir xil rangli meva beryapti. Ya'ni bu degani mana shu yerdan yuqoridagi qalamchasidan agar tomirlar ko'paytiriladigan bo'lsa, katta ehtimol bilan yo'l meva bermaydi. Oddiy rangli meva beradi. Endi bundan pastroqdagilari mana yo'li bor. Bunda ham yo'li bor. Bular o'sha kurtagi ham o'sha yo'l bo'lganning hisobiga mevasi ham shunaqa chiqadi. Mana mevalar. Endi bular ham pishsa, xudo xolasa mevalarini video qilib qo'yamiz.